Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bugun yana Xazar go'sht bozoridamiz, оптом da 27 yanvar 2026 yil narx navolar ko'rsatib o'tamiz. Havo sovuq, yomg'ir yog'ib turibdi. Ichonda o'tiribsizlar, shu layk bilan obunani yozdirmanglar. Layklar Bir yandan bostinglar. Ko'rsatib o'taman. Musam конкретный sen. Ishlaysiz iskanada ko'rib o'tirasizlar. Aniq цена lar ko'rsatib o'taman hozir. Olgan burishlarimni, sotayotgan burishlarni ko'rsataman. O'zgarish bormi? Ay, necha desam, bu arada iloji yo'q. Necha berdinglar hozir? 11 600 so'm savdo bo'ldi. Bu erta pisharmi bu? Qilichmi? Gibrid. Erta pishar lazerimiz 11 600 so'mdan savdo bo'lib turibdi, obunachilar. Yo'q, elangalarda bor. Elanga bilan nelada 500-700 so'm bor. Ko'ksi necha so'm dedingiz? 5,5 ketdi. 5,5 berdingizmi? 5-6 qoldi voy. Bundan derak ko'pmi? Darak yo'q, kam. Kamroq. Ehtiyoj shundan so'raydigan odam bo'lsa, telefon nomerini qaldirasizmi? Farqi yo'q. Ayting telefon nomeringizni. 93lik 640 66 61. Yaxshi, yo'lingiz bo'lsin. Elanga necha berdingiz? Yarimdan berildi alanga. Elangani 10,5 ming so'mdan berilibdi. Hurmatli obunachilar, birinchi sort elanga. 3 kilo 11 700 so'm savdo bo'lib 12 turibdi. Kam bo'ldi. Xo'p, hozir bir yandan ko'rsatamiz. Obunachilar, bir kamroq ham girdi, lekin taqir olarmikan? Taqir olmaz. Bosa bosa oluvchi yo'q. Mashinalar, texnikalar, bittadan texnika yo'q. Qalamini necha so'm berdingiz? Assalomu alaykum. 10 dan berdingiz. Birinchi sort elanga 10 dan savdo bo'ldi, hurmatli obunachilar. Yaxshi, yo'lingiz o'lasin. Buni sotdingizmi? Buni sotdim, ova. Nechadan berdingiz? Buni 11 mingdan berdik. 11 mingdan berdingiz bularni. Yağmurda blog yo'q, ne Yaxshi, yo'lin. Aqlni ishlating. Hov. Xalq ko'radi, ichonda hech qismi o'tirib og'a. Hamma kelishi kerakmi, ezilmasin. Xalq görsün, nişede biz işlep ettiğimiz yağmurda kardayız. Rahmat ag'a, sog' bo'linglar. Sizlar bu olingiz ishi dehqonchilik to'lib turibdi ag'a. Ha, общий, endi общий narx navolar masalan. Aytdim-ku, lazering zo'rlari 12 400 so'm savdo bo'lib turibdi. Xo'sh, elangani zo'ri 11 700 so'm. Lekin lazer 8 mingdan ham bor, elanga 7 mingdan ham bor arzoni. Gulistoni zo'ri. Savdo yaxshi. Lazer necha sotdingiz, Ro'shanbo? 12 dan berdilar. Birinchi sort lazer. Ishchilar 12 dan ana yanında. Almaxona necha bo'ldi bozor? Arzonmi, qimmatmi? Yo, buyumda Ha? o'ynadi bir. O'ynadi. Bari bilish kamligi raqatchi endi bor, 500-600 so'm qimmat har kungi bozorga qaraganda, obunachilar. Ko'rib, laykni bosib, obuna olib, bemalol ishlayotgan qismini ko'rib o'tiring. Hozir savdoni ko'rsataman yana. Aydın. Satıldı birinchi, xudoga shukr. Men toprak ham qoldirmay oldi o'shanlar. Topraklar ham siyirib ketdilar. Buni siyirdilar, bu Buni siyirdilar. 600 so'm, 700 so'm burishlarda ko'tarilish bor. Bor, Buni haqiqat. kamroq degan oluvchi bor, bir ikki Oluvchi texnikalar bo'lgani uchun buni yetarli yetlashmay Indiki bozor ham 1000 so'm bor, xudo xohlasa, 1000 so'm. Uni bir narsa deb Ha, bo'lmaydi. xudo Indiki xohlasa. bozor ob-havomiz normallashib ketsa, gazda ochilib ketsa, bozorimiz do'lar degan niyatdamiz, obunachilar. Xalq Kana Nigor opa, necha oldingiz? Ha, 6 mingdan oldingiz. Buni necha berdingiz buni? Bunu 6 ming verdim bunu. Sınıklı 6 ming siniqli alanga 6 ming so'mdan beribdilar, obunachilar. Sınıklı rakı. Bir daha nasıl gidelim? Savdo dim avjinda bu. Avjinda savdo yaxshi bugun. Narx navo 500 so'm, 700 so'm alanga Nukusda qimmat. Hurmatli obunachilar, qara, yuklar tarqatdingizmi hammasini? Ha, shundan qoldi, Nukusdan qoldimi? Necha tonnaga keldingiz bu? 33. 32 tonna vaz keldi. Ha, ha. Mashina yuk aksa 37. 37 tonna. 4 tonna vaz keldi, 33 tonna. Kadr alaman dedi. Ha, bo'ladi, yaxshi, yo'lingiz bo'lsin. Guliston zo'r necha berdingiz? 7200. Her bozor 6800 so'rab turadi, ha. Bu 400-500 so'm qimmat bugun. Nukusga 6000 berdingiz, ha? Nukusga 6000 berdilar. Xudo xohlasa, asta asta. Obunachilar, ha, qistonmiy akalaringlar, endi bozor sarostlashdi deb, ey, dumon ko'tarilib ketmas. Yo'q, unchalik vahima etma. Ketmasin, qimmatchilik Ha, emas. Qimmatchilik kerakmidi? Cho'na bahasini qaysi sal ekkan ham bilsak bo'lishi kerak. Bo'ladi, bu gaping to'g'ri, lekin obunachilar, yaxshi. Mehnat ham bor axir 4. Assalomu alaykum, yo'llar bo'ladi. Qara, necha lazim, necha berdingiz? 11 verdim bunu. 11 berdingiz. Neda pishgan bu? Yanarıkta. Buxoro emasmi? Yok yanarık. Ha, 11 ming so'm. 11 ming so'm beribdilar, lazir birinchi sort. 3 kilo 12 12 ham savdo bo'lib turibdi, obunachilar. Yaxshi, yo'lingiz bo'lsin. YouTube'da ko'radiganlar ko'rsin, ha, uyda issiqqonada o'tirganlar uchun bu yomg'ir bo'lsa ham uyda tayyorlab turibmiz. Shu layk bilan obunani bossalar bo'ldi. Bu yerda nima burish bor ekan? Aylangan necha so'm ekan bu? Ha? Hozir keldingizmi? Teatrimiz Çakalta bu. Bozor so'radimi bu narsa qana? He? Ha, bitta sotdingiz ha? Endi qaytaryapsiz. Yaxshi yo'lingiz olasiz. Nega mashg'ul boy sotdingmi? Seni videoga chiqarmay keldim ben. Satmı qaytaryapmiz ya berdingmi? İşlettim dedi. Kubikler 3200 so'mdan bo'ldi. 3200 so'm kubik. Seçken emas, drabilken emas. Kubik bu. 3200 so'mdan savdo bo'lib turibdi. Seçkençe verdin seçken. 2900 berib turibman sechkalar. Seçkenler. Hozir bir de kubik mi emas, kubik mi? qoldi hozir. Yaxshi yo'lim olasan. Bu lazerlarınızcha? 11'de. 11'da. Lazer 11 Kubiklarni ming so'm erta pishar. 77 likda. 077 45 56 dastlabki Ana, kubik kerak bo'lsa telefon berasizlar. 3200 dan. Sechka baho olib turib, sechkamiz 3000 so'm. Yaxshi yo'llarınız olasiz. Qara, bu Nukus necha so'm dedingiz? 6,5, biter 6. Bu 6 bozor necha so'm 5,5 mi? Yok 6 6 biter. Buningiz ne elangangiz? Elenge 8000 so'm. Sal siniqroq chiqa qo'yibdi. Arzon bo'ladi. Elanga sal siniqroq chiqqan Nukus 6000 beraman dedilar. Obunachilar, like'ni bosib obuna bo'lib o'tiringlar qang. Bu bizni YouTube portlatib qang. Uşaq nechadan berdingiz uşaqni? Uşaq yine, uşaq narxini bilsaklar 2900 dan berilib turibdi yine. Hurmatli obunachilar yine. Xo'sh, kunjalangiz ham bor, kunjala necha so'm? Kunjara 7,5 ming so'm, 7300 so'm telefonda telefon. Lazeringiz ne? Lazer 10500 dan beraman, ey qara bu. Hı. Yine bu lazeringiz necha so'm? Bu shu 10000. 10500 so'm. Elanga 3 elanga. Ishchi alangangiz necha so'm ekan bu? 10 000 so'm. Ishchi birinchi sort alanga ekan, hurmatli obunachilar, 10 000 so'm beraman dedilar. Bular necha so'mdan? 7,5 ming so'm. 7,5 ming so'm. Bular promoy elak alanga. Bu ne? 9000 so'm. Aylanma. Bozor so'radim, uni sotmabsizlar qoqmi? Necha so'radi shuni bozor? Qancha bo'ldi? 8 so'radimi? 8 ham so'radilar. Bermadingizmi? Ha, 8 ham berilmabdi, yaxshi. O'lchadik lazerni. Bir yük kamroq tushdi, kamazlarimiz dolmayroq qoldi, hurmatli obunachilar. Bu yuk kamroq tushdi. Ha, kamazlar dolmadi lekin dastlabki xizmat bo'lsa yana sho'bullar mashinalar to'ldirib turibdi. Bo'ladi, basa, shuni nima desam ya? Meni maqtasalar, yazsalar bo'ldi. Pesa urmasam ham shu ag'zab tursa bo'ldi. Yağmurda yuribdi Hava, ine yo'q, endi iloji yo'q. Abuxonimning kelishi biz dehqonlar shu sal noqulay sharoit tug'dirib turibdi. Bir havolar normallashib, gazlar ochilib ketsa, savdomiz sarastlashib ketadi. Bugun beri 500 so'm, 700 so'm qimmat bo'ldi bozor. Akşam boğal chiqarib internetda, ekang boğal so'rab yuradi, gitdimi yo'qmi? Bola kelpama dedi. Bo'lma shu yerda nima u? Havo keldi. Чисто toza narsa 80 ming so'm. Tekshirtirib, agar bola eshikasini topsang qaytarib olib keladi. Tekshirtir, nereye borib tekshirtirsang. Javob narsa, pulini berma. Yük kamroq tushdi, kamazlarimiz dolming qoldi. Yuk kamroq bugun obunachilar. Abu Yağmur deyince skladdagilar ham chiqib yuklanyotir bugun. Bugun birinchi bozorda birinchimiz qolmadi. Savdo 500 so'm, 700 so'm qaysi burchlarga qaraganda ko'tarildi. Hurmatli obunachilar, shu like'ni bosib obunani yozdirmay turinglar. Yağmurda bo'lsam video tayyorlab turibmiz. Mashinamiz sal dolmayroq turibdi yine. Yuk kamroq tushdi. Yaxshimisizlar, obunachilar yo'lla bo'lasiz. Ha, emalladimi? Bo'ladi, yaxshi. Ishatdi, kamazlarimiz yine dolmay qoldi. Bular eshikni yopib qo'yinglar bir yonni, yağmur urmasin kilitlar burchlarni. Ish ukam yaxshi sotdi bu ishlarni. Necha berding bu ishlarni? 3 yil necha berding? Aha. Birinchi sort, dumam ish emas, ha? Separat original. Boshqalarini necha berding? Arzon variantlari. 7300 Bo'ladi, yaxshi. Shu 11,5 ham alanga savdo bo'ldi, ha? Bo'ladi, yaxshi yo'llansin. Kamazlarimiz dolmayroq turibdi, hurmatli. Bu kam tushgan. 1 kilo bir qolmadi bozorda. Skladdagilar ham yukladilar, xudo xolasa. Bu yandan mahkam bo'laveringlar.